O'tgan yaqin kunlarni Qarshi shahrida o'tkazdim va ko'plab dugonalarga ega bo'ldim. Bir dugonam o'zining 3 yoshli qizchasi bilan maydonga aylanishga chiqardi. Men o'zimning 4 yoshli o'g'lim bilan. Kunlarning birida men kitob o'qib o'tirar ekanman, bolalar nariroqda o'ynashardi. O'g'lim dugonamning 3 yoshli qizini qo'g'irchog'ini tortishni boshladi. Bolalar tortishuviga uzoqdan eshitib turar ekanman, o'rtog'imning jumlasi yangradi quloqimda. "Ber, o'g'il bola qo'g'irchoq o'ynamaydi. Qo'g'irchoqlar qizlarniki." Ma'lum vaqt o'tar ekan, qizaloq o'g'limning velosipediga yaqinlashib boshladi. Yana bir lahza o'tdi. "Qizim, sen qiz bolasan, qizlar qo'g'irchog'ingni o'yna. Velosiped o'g'il bolalarniki." Ertasi kuni bolalarning yana shunday tortishuviga o'zim aralashib qoldim. Shunda bolalarni ajratar ekanman, qulog'imda kechagi jumlalar yangradi. Bir narsani tushunib yetdim. Biz bolalarimizni o'g'il bola yoki qiz bola bo'lish uchun yoshlikdan tarbiyalayapmizmi? Yoki ularni baxtli bolalar bo'lish uchun tarbiyalayapmizmi? Men Abdurahim va Mohira Andijon viloyatining So'lim qishloqlaridan birida tug'ilib voyaga yetdim. Teach for Uzbekistan loyihasiga 2 yil oldin qo'shilar ekanman. Qashqadaryo viloyatining ajoyib o'quvchilari bilan ishlash imkoniyatiga ega bo'ldim. Bir o'quvchim haqida gapirib beraman. Albatta, faoliyatim boshlang'ich paytlarida bu o'quvchim juda ham bezorligi bilan, yomon xulq-atvori bilan meni juda ko'p yig'latgan. Qiyin vaziyatlarga tushib qolganman. Biroq ma'lum vaqt o'tgach, bu o'quvchining xulq-atvori ortida yashiringan ma'noni anglab qoldim. Ushbu o'g'il bola bilan yolg'iz suhbatlar qurar ekanmiz. Oilasidagi moddiy ta'minotni o'z zimmasiga olganligi, kichik bir jussasi bilan moddiy ta'minotni majburligiga yelkasiga olganligini guvohi bo'ldim. Bolakay gapirar ekan, ko'zlariga yosh qalqishni boshladi. Men uni tushunishimni aytib, yig'lashim mumkin deganimda uning reaksiyasi: "Men yig'lamayman, men o'g'il bolaman. O'g'il bola yig'lamaydi. O'rtoqlarim ustimdan kuladi. Siz ham ustimdan kulmoqchimisiz?" degan so'zlarni eshitdim. Bu voqea meni gender ta'limiga olib bordi va tushungan bilimim shu bo'ldiki, biz qizlarimizga jim bo'l degan paytimizda qizlarning ovozini o'chiramiz. O'g'il bolalarimizga yig'lama erkaksan degan joyimizda ularning his-tuyg'ularini o'ldiramiz. Bugun men ko'proq qizlar ta'limi haqida gapirmoqchiman. Andijon viloyatida o'sar ekanman. Yoshligimdan ta'limga qiziqishim baland bo'lgan. Biroq boshlang'ich sinflarda 2-3 baholar bilan o'qiganman. Eng yuqori bahoyim 4 bo'lgan. O'zimni ikkita deb o'ylaganman. Saviyasiz, qoloq bo'lsam kerak deb o'ylaganman. Lekin 7-sinf paytimda o'qituvchim informatika fanidan olimpiadaga, bilimlar bellashuviga taklif qildi. Bilimlar bellashuviga bordim. Tuman bosqichida g'olib bo'lib, viloyat olimpiadasiga yo'l oldim. Ko'plab do'stlar orttirdim. Shu kuni men institut degan so'zni tushundim. Shu so'zni o'rgandim. Do'stlar orttirdim. Bular orqali oliy ta'lim degan so'zni o'rgandim. Uyga juda ham xursand, baxtli bolakay qaytarkan, oliy ta'lim haqidagi orzular qilardim. Shu kecha oilamizda dadam, oyim, 2 singlim va opam kechki ovqat qilar ekanmiz. Opam maktabni bitirib tibbiyot kollejiga kirmoqchi bo'lganini aytib qoldi. Dadamning reaksiyasi: "Men qizlarimni o'qitmayman, o'qishiga qarshiman" degan jumlalarni eshitganimda bo'g'zimga tiqilgan nimadir ko'zlarimga yosh qalqitdi. Dadam kulimsirab, "Nimaga yig'layapsan?" degan javoblariga qanday so'z chiqdi bilmayman. "Men o'qimoqchiman, men institutda o'qimoqchiman." Dadam kulimsirab: "O'g'il bola bo'lganingda Afrikada bo'lsa ham o'qitardim. Dunyoni xohlagan chetida o'qitardim. Qizlarimni o'qitishni istamayman." Lekin kollejda o'qiyotgan paytim bir kuni Opoqov Husniddin degan matematika o'qituvchimiz meni matematika borasidagi qiziqishlarimni ko'rib, payqab qolib, to'garakalariga taklif qildi. Men butunlay oliy ta'lim haqida unutgan, oliy ta'limga kirish orzularini ko'mib qo'ygan qiz, "Men qobiliyatim yo'q. Men matematika o'rgana olmayman" degan jumlalarni aytdim. Ustozimiz ko'p vaqt ketmasligini ta'kidladi, rozi bo'ldim. Birgalikda qattiq harakatlar bilan o'qishga grant asosida o'qishga kirdim. Va dadamning reaksiyasi: "Zo'r-ku. Tushunyapsizlarmi, necha yildan beri o'qish haqidagi umidlarini ko'mib qo'ygan qiz harakatlari ortida dadasining roziligiga erishdi." Men bu bilan, hozir dadam men bilan faxrlanadi. Meni ortimda singillarim, opam o'qishni tamomlashyapti. Men ham dadamdan faxrlanaman. Bu yo'l oson bo'lmadi.
Faqat bu yo'l ortida men juda ham ko'plab o'rgandim. Ko'p mashaqqatlarni yengib o'tdim va muhandislik sohasida faoliyat boshlaganimda atrofimdagilarni qiz bola uchun emas muhandislik degan so'zlardan o'qituvchilik sohasiga kirib keldim. Teach for Uzbekistan loyihasida gender ta'limiga qiziqar ekanman. Teach for All global tarmog'ining qizlar ta'limi dasturini o'qib tugatdim. Shunda tushunib yetdimki, bizning atrofimizdagilar, meni dadam bizga nisbatan to'siqlar qo'ymagan, balki ularning o'zlarining qadriyatlarini ustunroq qo'yishgan, ya'ni bizning himoyamiz. Va biz o'qish haqidagi orzularimizni ularga to'g'ri yetkazib bera olmaganmiz va ular bizni o'qish haqidagi juda katta orzularimizni payqamay qolgan bo'lishi mumkin. Men Qashqadaryo viloyatining Chiroqchi tumaniga borganimda juda ham ko'p qizlarning orzulari atrofdagilarning to'siqlari ortida yashirib so'lib qolayotganini, nurlari so'lib qolayotganini ko'rdim. Nimaga qizlarning o'qish haqidagi orzusi ertangi kunga, turmushdan keyingi, kimnidir roziligidan keyingi yoki qandaydir vaziyatdan keyinga qoldirilishi kerak. Va balki ular orzu qilgan turmushdan keyingi o'qish orzusi bola tashvishlari, uy ro'zg'orishlari bilan almashib ketar. Men Teach for Uzbekistan loyihasida qizlar ta'limini ilgari surar ekanman. Bitta qizni muhandislik sohasidan o'qituvchilik sohasiga yo'naltirgan bo'lsam, bugun minglab qizlarni nafaqat muhandislik, balki katta orzular qilish yo'lida nurlarini ochishga imkoniyat yaratishi mumkinligini tushunib yetdim. Teach for Uzbekistan menga ta'lim faqatgina ilm fanda emas, balki insonning o'ziga, o'z salohiyatiga bo'lgan ishonch va har bir shaxsning qadr-qimmatini tushunib yetishga bo'lgan hissiyotni menga o'rgatdi. Bu yerda o'tirgan har birimizning ichimizda juda ham katta kuch bor. Har bir qizning ichida juda katta kuch bor. Faqat biz to'siqlarni to'siq deb emas, o'zimizning to'g'ri muloqotimiz bilan yetkazib bera olishimiz kerak. Va men hech qachon charchamayman har bir qizga, atrofidagi to'siqlar bo'lgan qizlarga o'zlarini nurlarini ochishga, nafaqat muhandislik, balki boshqa sohalarda o'zlarini qobiliyatlarini ochishga yordam berishga, har bir qishloqdagi qizlarga yordam berishga tayyorman. Va bu loyiha meni asosiy maqsadimni ko'rsatib berdi. Har bir bolalarimiz, yaqinda o'quvchilarim ichida men xorijiy davlatlarda o'qimoqchiman, ota-onamni ko'ndiraman, men buni qila olaman degan so'zlarni eshitganimda juda ham xursand bo'ldim ich-ichimdan. Men o'ylaymanki, bizning bolalarimiz o'g'il bola yoki qiz bola bo'lganligi uchun emas, bola bo'lganligi uchun sevilishga loyiq. Bizning farzandlarimiz o'g'il bola yoki qiz bola bo'lganligi uchun emas, haqiqiy bir mustaqil shaxs bo'lganligi uchun, o'zlarining orzusini shu kasbda ko'rganligi uchun kasblarini tanlashga loyiq. Chunki bitta qalam, bitta kitob va bitta o'quvchi butun dunyoni o'zgartirishga loyiq. Rahmat.